asalomu alaykum youtube sizlar bilan uz avto kanali bu video davomida gaz reduktori haqida gaplashamiz ya'ni ko'cha tilida aytadigan bo'lsak mant qozon haqida endi hozir bu videoni chiqarishimga sabab juda ko'pchilikda shu ikki kun davomida mant qozon muzlab qolishi holati juda ko'p ro'y beryapti shunaqa жалоба bian kelishyapti shuning uchun ham shu sohada temada video chiqarish chiqaryapman чto mashina haydovchilari qandaydir shu haqida ma'lumotga ega bo'lish uchun demak e, boshladim men hozir asosiy yettita sababni sanab o'taman ma manqozon muzlab qolishiga asosiy sabab bo'luvchi yettita nosozlikni sanab o'taman demak boshladim diqqat qiling birinchisi antifriz antifriz miqdorini kamayib ketishi ya'ni bu ham o'z navbatida o'zinig salbiy ta'sirni o'tkazadi ya'ni reduktorga aylanmay qoladi antifriz o'zining miqdoridan kamayib ketsa xuddi pechka kabi ham ta'sirini o'tkazadi bu birinchi asosiy sabab oddiy sabablardan biri ikkinchisi noto'g'ri ulanish ya'ni antifis aylanuvchi trubkalarning shlanglarning noto'g'ri ulanishi bu ham aborot yuzaga kelmasligiga sabab bo'ladi shuning uchun albatta soha mutaxassisi o'sha qo'shgani yaxshi antifis kanallarini reduktorga o'sha pechka bilan parallel ulanadi reduktorniki buni o'sha soha mutaxassislari juda yaxshi biladi bu ikkinchi sabab edi uchinchi sabab pompa pompa aytib o'tganimdek o'tgan safar videoda ham aytganman pechka tizimi haqida nosos holatda ishlashi yoki sifatsiz ishlashi albatta pechka tizimiga o'xshab reduktorga ham ta'sirini o'tkazadi yaxshi aylanmaydi aborot buning natijasida reduktor muzlaydi endi keyingi sabab to'rtinchi termostat termostatning ochiq holda ishlashi yoki ochiq holda umuman ishdan chiqishi albatta bu reduktorga to'g'ridan to'g'ri ta'sirini o'tkazadi e, o'sha reduktor muzlaydi chunki e, termostat ochiq holda ishdan chiqsa e, mashinaning umuman dvigatelni qizishi juda uzoq davom etadi u qiziguncha o'sha reduktor muzlab bo'ladi keyingi sabab beshinchi antifriz e, kanalining antifriz aylanuvchi kanalning ya'ni reduktorning ichki qismida antifriz aylanuvchi kanalning qorinchaning teshilib qolishi buning natijasida antifriz gaz qorinchasiga o'tib ketadi gaz esa aksincha antifriz qorinchasiga o'tib o'sha bu yerda havo kabi antifrizni aborotni yuzaga keltirmay qo'yadi tiqilib buning natijasida darrov o'sha reduktor muzlashni boshlaydi bu beshinchi sabab edi endi oltinchi sabab kanallarning teshilishi uzr tiqilishi demoqchi edim ya'ni o'sha dvigateldan chiqish qismi asosan tiqiladi chunki u yerda переходник bo'ladi ingichka bo'ladi shu ko'proq tiqiladi tiqilish natijasida aborot aytib o'tganimdek yana to'xtaydi va o'rnida mantqazon muzlaydi oxirgi yettinchi sabab bu o'sha reduktorning dvigateldan ancha yuqorida o'rnatilganligi bilamiz baribir antiferis ham umuman охлаждающий жидкость sirkulyatsiya bo'lishi uchun pastlik bo'lsa yaxshi sirkulyatsiya bo'ladi agar reduktor dvigatel ancha yuqorida o'rnatilgan bo'lsa sirkulyatsiya slab yuzaga keladi hatto o'sha aborot yuzaga kelmasligi ham mumkin shuning uchun ham mantqozon muzlab qoladi bunday jarayon yuz bermasligi uchun albatta reduktor nisbatan dvigatel bilan teng holatda o'rnatilishi kerak yoki bo'lmasam qisman pastroq holatda o'rnatilsa aborot nisbatan yaxshi bo'ladi kuchli bo'ladi va reduktor muzlamasligiga bu olib keladi men mana asosiy sabablarni sanab o'tdim asosiy sabablar shulardan iborat edi albatta sizda agar shunday jarayonlar jarayon ya'ni muzlab qolish jarayoni yuz berayotgan bo'lsa demak sizdan shu sabablardan bittasi o'sha nosoz holatda ishlayotgan yoki ishlamayotganini bildiradi qisman ma'lumotga ega bo'ldingiz deb o'ylayman bu temada yana gaplashamiz hozircha videoni yakunlayman